Birinchi maydan soliq organi xodimlari barcha kartadan kartaga o'tkazmalarga oid ma'lumotlarga egalik qilishni boshlaydi. Bu paytda hali mustaqil bo'lgan soliq qo'mitasining ishtihalari anchagina kamtar bo'lgan. Eng yomon narsa hozir qaytib yana naqdga qaytishimiz. Vaholanki to'g'ridan to'g'ri bu rejimda ikkita qonun buzilyapti. Bank siri to'g'risidagi qonun va to'lov tizimi to'g'risidagi qonun normalari. O'sha eski yomon zamonda ham bank siriga oid bo'lgan normalar umum qabul qilingan, umumiy e'tirof etilgan normalarga daxl qilinmagan. Kartadan kartaga o'tkazma bank sirida kichinga berilmasligi kerak, lekin uchinchi tarafga ma'lum bo'lib qoladi. Misol uchun Malika bozoriga yoki Abu Sahiy bozoriga boradigan bo'lsangiz, sizga agar naqd pulingiz bo'lmaydigan bo'lsa, sotuvchi birinchi taklif qiladigan narsa bu kartadan kartaga o'tkazib berishni taklif qiladi. Agar soliq qo'mitasi P2P'dan savdo maqsadida foydalanishga qarshi kurashmoqchi bo'lsa, shunda ham qo'mitaning resurslari, imkoniyatlari bunga yetarli emas. Buni oqibatda Qozog'istonda qaytishdi bu narsada. Bizda ham hozir nimagadir xuddi shu xatoni qaytaryapmiz. Buni nazorat qilish bank sistemasidan birinchi navbatda qochadigan pul mablag'lari u plastik kartochkadagi qoldiqlar bilan bog'liq bo'ladi. Aslida bunda hozir texnik tarafga o'tsak, bu deyarli 60-70% ga ishlamaydigan narsa. O'zbekiston bo'yicha taxminan 10 mingta shunaqa P2P orqali o'zining tovar yoki xizmatlarini sotayotgan tadbirkorlik subyektlari bo'lsa, 10 mingtaga qarshi kurashish uchun, ularni nazorat qilish uchun 25 million karta egalarini nazoratga olish zaruriyati yo'q. Ya'ni soliq qo'mitasi hozir pul qabul qiluvchini ma'lumotini olmayapti. Pulni jo'natuvchini.